Alloh Tengri taolo oti bilan. Assalomu alaykum aziz va qadrli televizion ko'ruvchilar. Xabarlar dasturimizga xush kelibsiz. Bugun seyshanba 1398-yil Javzo oyining 21-si. Xabarlar tafsiloti bilan men Muhammad Sharif Razzoqiyor Big TV yoyinlaridan. Yangi turmushga chiqqan bir ayol o'z zoniga qiygan. Javzon viloyatining mahalliy rasmiylariga ko'ra, bundan bir necha kun oldin oila qurgan bu ayol ma'lum bo'lmagan dalillar bois o'zini dorga osgan. Maqomlarning aytishicha, ushbu ayolni o'z joniga nima uchun qasd etgani belli emas va bu adaf uchun tekshiruvlarni davomi bor. Bundan necha kun oldin ham bir qiz o'z hayotiga nuqta qo'ygan edi. 15-chi va 16-chi davr parlamentda Javzon viloyatining millat vakili Fahima Sodot olamdan o'tganini birinchi yili eslandi. Millat vakili Fahima Sodot 1397 yili Javzo oyining 12-sida joniga yo'liqqan kasallik bois dunyodan ko'z yumdi. Javzon viloyatining amniyati mas'ullarini aytishicha, Taliban tomonidan Pashtunkut tumani uchun qozi tayinlangan Mavlaviy Muhammad Nosir bu viloyatda ushlangan. Rasmiylarga ko'ra, bu odam boshqa 7 yo'ldoshlari bilan mazkur viloyatning shifoxonasida keltirilish chog'i ushlangan. Aytilishicha, bu Mavlaviyni Taliban guruhi buyrug'i bilan Faryob viloyatida bajarilayotgan sarhoy mahkamalarni doir bo'lishiga katta o'rni bor edi. Samangon viloyatida afg'on amniyati kuchlari va Taliban orasidagi to'qnashuv natijasida 7 talib halok bo'lgan. Mamlakat shimolidagi Shohin 209-chi qo'lurdusi tomonidan tarqalgan xabarnomaga ko'ra, Taliban guruhi mazkur viloyatning Daraysuf tumanidagi amniyati kuchlar postlariga qarshi hujum uyushtirgan edi. Shu bois ikkala orada yuz bergan to'qnashuv natijasida 3 talib halok bo'lib va boshqa 4-tasi tan jarohati olgan. Hozir esa tashqi xabarlar. 8 yashar hindistonlik qizga jinsiy zo'ravonlik bajarishga 6 kishi ayblangan. Guzorishlarga ko'ra, Hindiston bolalarni jinsiy aziyat chekishi nuqtai nazaridan dunyo bo'ylab katta mezonga ega bo'lgan. Ushbu mamlakat mahkamalaridan birida 6 a'zolik bir guruh Kashmir mintaqalarida yuz bergan 8 yashar musulmon qizga qarshi jinsiy tajovuzga ayblangan. Guzorishlarga ko'ra, bu buyruqni tezlikda amalga oshirilishi mumkin. Zarar ko'rgan bu qizni mayiti o'tgan yil janvar oyida Katvo shahri atrofidagi jangarlardan birida topildi. Uchoqda ham bu voqeada aloqasi borlikka 8 kishi ayblanib va ushlangan edi. Ayblangan odamlar mantiqa hindulardan ishlarini bitirgan davlat maqomlaridan biri, 4 polis ma'muri va 1 yosh yigitdir. Qozog'iston saylovi jarayonida e'tirozli namoyish ko'rsatganlardan 500 kishi ushlangan. Bir qator muxbirlar va madaniy jamoatchilik faollari ushlanganlar jumlasidan. Bu namoyishda bosim, polis xalq bilan bo'l deyilgan shiorlar namoyishchilar tomonidan aytilardi. Ayni holda mamlakat ichki ishlar vazirligini aytishicha, bu e'tirozli yig'in hujjatsiz doir bo'lgan. Bundan 3 oy ilgari qudratdan keyin ketgan oldingi jamhur rais Nur Sultan Nazarboyev o'rnini to'ldirmoq uchun o'tgan yakshanba kuni saylov doir bo'lgandi. Ushbu saylovda eski jamhur boshliq Nazarboyev istagi bo'lgan Qosim-Jo'mart To'qayev boshqa 6 raqib bilan kurash maydonida chiqqan. Boshqa tomondan bugungi e'tirozli namoyishlar o'tgan necha yil oqimida eng buyuk namoyishlar deyilgan. Bu esa so'nggi xabar. Hong Kong tomonidan mazunlarni Chinga qaytarish qaror xalq e'tiroziga duch kelgan. Shu bois minglarcha vatandosh bu fikrga qarshi salbiy siz chiqargan. Bu loyihaga ko'ra barcha mahkumlangan odamlar muhokama bo'lishi uchun Chinga yuborilishi kerak. Bunaqa bo'lganda Chin o'z siyosiy qarshilarini hadaf ostida oladi degan qo'rqishlar mavjud. 2014-yilda ro'y bergan Chatter junbishidan keyin bu e'tirozlar eng katta bo'lgani qiyoslanadi. Bilarmonlarga ko'ra, mazkur bitimni amalga oshishi Hong Kong qazoi erkinligini savol ostida qaror beradi. Ammo davlatga ko'ra, bu qarorga binoan mazunlar moliy himoyalanib va qochish o'nga olinadi. Aziz va hurmatli ko'ruvchilar, bu soat xabarlari shulardan iborat edi. Yana uchrashguncha xayr, amon qoling.